Quva. Quvadan parvozlar kelishibdi bog'shamolga. Ammo Quva kuchayib ketdinglar, ammo kuchayib ketdi Quva. Chil sohasiga ham kuchayib ketdi. Mana Quvadan ukalar necha kishi keldi? Murod, yaxshimisan? Tuzukmisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Quvadan kelishdi. Молодец. Quva Oqchinni olib kelishibdi. Qizil toshlardan chiqdimi bu ham? Oqlar narm juvonalar ekan, a? Narlar ekan. Narlar ekan, oqlar, juvonalar. Narx-navolar qanaqada? 1 milliondan. 1 milliondan. Chinni ham 1 million. Qiziqadiganlar mana tayyor chinni 1 milliondan. Oqlar ham 1 milliondan. Kami bor a yana ham kelishtirib beramiz. Bu hakkalar kimda? Hakkalar ham bizdan. Narmodami bu qizillar? Bu hakkalar narmon. Qora hakka ham. Nar. Nar. Uchami? Uchadi. Oddiylashib necha soat uchyapti? Har 1-2 soat. Uchyapti ekan 1-2 soat. Narx qanaqa qizil hakkalar? Qizil hakkalar jupini 1 million. Jupi 1 million. Qora hakka 200 ming. Qora hakka 200 ming. Qiziqadiganlar aloqaga. Telefon nomer. 90 832 62 63. Qiziqadiganlar aloqaga chiqa. Hakkalar kimdan? Bu ham Quvami bu yeri? Bu ham Quva. Quva Anjanda egallayapsizlar kaptar bozorini. Gap yo'q. Narx navolar. Noch. Ikkita moda bor, bitta Xo'p, kishmish moda, ikkita moda, moda bor. Xo'p, To'rovsini 5-600 ming berib yuboraman. 5-600 ming so'mdan, a? Buni egasi 1,5 million deyapti egasi. А, вот это чинни, белый чинни почти 50 долларов штука. Arzonlatib bera olamiz, a, qiziqadiganlar. Moni 150 dollar deyaptimi? Ha, 1,5 million deyapti. 1,5 million, Chetda. 100 долларов это kishmish Bitta hakka. novvot bor. Самка. Novvot. Qo'shtiq ekan, a? Narx navosi qanaqa? Uni ham 500 ming deyapmiz, beramiz. 500 ming so'm. Uchadi, ha, uchqur. Necha soat uchyapti? Uchadi 1-2 soat hozir. Qiziqadiganlar novvot qo'shtiqqa 500 mingga beramizmi? Yo 300 Beramiz. 300 mingga ham berib yubora olamiz, a? Beramiz, ha. Pochtalar ham bor. Telefon nomer. 91 881 43 00. Bozoringlarni bersin.